Aynı vaqtda Chilonzor tumanidamiz. Biz turgan joyda transport vositalari hamda piyodalarning harakati svetofor bilan tartibga solingan. Lekin piyodalar svetofor ishorasiga rioya qilmasligi, belgilanmagan joyda yo'lni kesib o'tishi, shuningdek, o'z joylarida telefondan va boshqa elektron vositalardan foydalanib o'tish kabi qoidabuzarlik holatlari ko'plab uchramoqda. Ana shunday qoidalarni buzgan piyodalarni to'xtatib, targ'ibot hamda tashviqot ishlarini olib boramiz. Piyodalar uchun belgilangan majburiyatlardan xabaringiz bormi? Ha, ya'ni ikki chaqiruvdim shunday. Hozir qoidalarni 19 bandini buzyapsiz. Ya'ni o'tish joylaridan o'tishda telefondan foydalanyapsiz, gaplashib kelyapsiz. Bu taqiqlangan. Qoidaga rioya qiling. Xo'p, bo'ladi, akajon. Uchirib olgandan keyin o'tasiz. Tarjimasizmi? Yo'q, yo'q. Sizlar qanday? Inchlik. Necha yoshsiz? 1. Ismingiz kim? Amir. Yo'llarda harakatlanishda har bitta harakat qatnashchisining majburiyati bor. Siz ham harakat qatnashchisiz. Piyoda sifatida ishtirok etyapsiz. Xo'p. Piyoda majburiyati belgilangan. Piyoda belgilangan joylardan harakatlanish kerak. Siz uchun belgilangan joylar mana bu yer emas, chiziq bor joy. Oke, shoshib o'tdim. Ne uchun o'tdim? Hozir kameraga olasiz. Yana telefondan foydalanib o'tyapsiz. Bu yo'l harakati qoidalarining 19-bandi taqiqlangan. Qachon bo'lgan? Avvaldan qoidalarda mavjud bu. Maktabda o'qish davomida o'qituvchilar yoki uyda ota-onangiz piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda, yo'lni kesib o'tayotganda telefondan foydalanish mumkin emas deb o'rgatishganmi? Ha, o'rgatishgan. Nega amal qilmaysiz? Xabar qildim, oy narchakada gaplashdim, keyin telefon o'sha o'zi turib, maytdan gaplashib o'tib ketyapti. Yo'llar hali gaplashmadi, qo'yib qo'ydasimiz kelmadi, yo'qmi? Foydalanganingizni ko'rib to'xtatyaptilar deb, sababsiz emasda. Belgilangan tartib bor, qoidaga rioya qilish kerak. Ha, bo'lsin. Bu yo'l harakati qoidalarining 19-bandi ko'rsatilib qo'yilgan. Hozir belgilangan tartibda chora ko'rib beradilar. Yo'llar uchun tartib belgilangan, me'yor belgilangan. Yo'ldan o'tayotganda telefondan foydalanish mumkin emas. Quloqchinlarni yechib o'tish kerak. Belgilangan tartib bor. Hozir yo'l harakati qoidalarining 19-bandini buzganingiz uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 138-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtirib beradilar. Qoidaga rioya qilasiz. Yo'llarda harakatlanishda piyodalar uchun ham me'yorlar tartib belgilangan. O'tish joyidan o'tib kelyapsiz, telefondan foydalanyapsiz. Telefondan foydalanish mumkin emas. Qoidani buzyapsiz. Harakat svetofor bilan tartibga solingan bo'lsa-da, afsuski, juda ko'pchilik piyodalar svetofor ishorasiga umuman qaramasdan, e'tiborsizlik bilan telefondan foydalanib, quloqchinlar orqali musiqa tinglab o'tish holatlari kuzatilmoqda. Belgilangan joydan o'tish kerak. Mana bu tomondan kelyapsiz, chiziq nariga tomonda. Telefondan, quloqchinlardan foydalanish mumkin emas. Imminni tizimdan o'tish kerakmi aka? Belgilangan joy bor, albatta belgilangan joydan o'tish kerak. Belgilangan joydan o'tyapmiz-yu, biz nariyodan o'tyapmiz-yu, bu yerdan o'tayotganimiz yo'q. Yana bitta qoidani buzyapsiz, 19-bandi belgilab qo'yilgan. Telefondan foydalanish mumkin emas. Yo'l harakatidan o'tgandan? Albatta. Quloqchinda kelyapsiz, siz ham quloqchinda kelyapsiz. Bo'ldi, sizni bilchunuz, sizni majburiyatingiz bizani yetib qo'yish, bizga yetib qo'yish. Yetib qo'yish bilan birgalikda chora ko'rish. Chora ko'rish kerakmi? Albatta. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 138-moddasi tartibida. Qarang, siz transport vositasiga qarabmas, siz svetoforga qarang. Sizni harakatingiz tartibga solinadigan bu yerda svetofor bo'ladi. Tushundirdim? Hozir yo'l harakati qoidasini 18-bandni buzganingiz uchun, ya'ni svetofordan taqiqlovchi ishorasi o'tganingiz uchun belgilangan tartibda chora ko'rib beriladi. Respublikamiz bo'ylab hududlarda diqqat piyoda profilaktik tadbiri davom etmoqda. Barcha harakat qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga, me'yorlarga, talablarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. O'zingizni asrang.